kerak emas mingta so'z bilan avrashing. Hamono yodimda o'zing deyishing. Har tongda sanaman tushda ko'rdim deb kerakmas setmas kuylar kuylashing. Birgina so'rayman sandan hamisha. Eslagin o'zingga bir boqqaningda. Kimningdir ko'ziga tikilganingda. Shuhratim namoyon bo'lsin ularda. Inson haqiqiy sevgisini uchratganida undan ko'zini uzishi uchun katta kuch kerak bo'ladi. Uni quchog'ida esa soat va kunlar ham uchib o'tib ketishi mumkin ekan. Diqqating buzganda begona chiroy. Yuraging qattiqroq ursa birovdan. Jumbushga kelganda eting suhbatdan. Iltimos bir bora eslab qo'y mani. Kerakmas eslashing yonimda bo'lsang. Kerakmas o'zingga aytishing sevgi. Yolvoray bir bora eslab tur mani. Birovlar yonida o'tirar bo'lsang bilan o'tgan har bir tun bedor bo'lsin. O'tirsangiz o'tayotgan har bir kunim bemor bo'lsin. Endi boshqalarga qarash uchun katta kuch. Kimlar bilan da tunu kunni o'tkazish uchun esa yurak kerak. Bu esa senda qolib ketgan ku. Nima o'zi muhabbat, yurak mehmonimi? Bugun sevib turib, ertaga unutishmi?